Bu uyg'urcha manti tubish. Qaranglar, cho'p bilan akamiz bir faslda tubi bo'lyapti. Cho'p bilan. Mana go'shtli, kadili, o'tli, har xil mantilar, ajoyib mantilar mana hammasi joyida turadi. Oshxona kerak emas. Kichkinagina oshxonacha mana opamiz bor bu yoqda. Mana холодильник, mana bu yerda sразу tugadi, tashqarida pishiradi. Bo'ldi. Mana bir, ikkita, uchta, to'rtta, beshta stolchada o'tirishadi. Mana shularga biznescha. To'g'ri chiqaramsiz buni? To'g'ri chiqaramsiz buni? Bu nima? Gruppam, o'zimni gruppamga. Klientlarimga. Ana sizlarga.